Asli sirlarimni aytsam men agar, menga bu iqtidorni bergan Allohim, mungli she'rlarimning sababchilari taqdir yo'llarimdir hamda hayotim. Hayot yo'llarimni va kechmishlarim yozadurman faqat oppoq qog'ozga, alamga to'ldirib oq qog'ozni ham, dardim to'kadurman faqat qalamga. O'zimni tutolmay hech ham alamdan, alam oladurman qog'oz qalamdan, sabr so'rayman o'zimga Allohimdan, dardkash topa olmay biror odamdan. Dilimdagi so'zimni birovga aytsam, ichimdagi sirimni bilib oldilar, keyin biror mushkul ahvolga tushsam, sirlarim qaytarib yuzimga soldilar. Yovuzlik bilan kurashib ezgulik ila, yovuzlarni yengdim juda ko'p bora, yengildim bir kuni chunon zorlanib, kerak emas bo'ldim unda hech kimga. Yerga yiqildim-u tuproqqa botdim, hassaga suyanib turib egnimni qoqdim, yarador qalbimla samoga boqib, irodamni charxlab daryo bo'lib oqdim. Qalbda dardim ila kuldim, quvondim, o'zgaga emas faqat o'zimga ishondim. Dardman bu qalbimni davolash uchun ham yana qo'limga qog'oz qalamni oldim. Endi o'zim uchun nur-u ziyoman, endi o'zim uchun buyuk siymoman. Butun dunyo menga nima desa ham har tong porlaguvchi yulduz Zuhroman. Yovuzlik bilan kurashib har doim har on, ezgulikni o'zimga qilarman qalqon. Kaminaga ezgulik ulashganlarga men ham javob ila fido etayjon.